Botkendagi Qishtut qishlog'idan deputat Baqitbek Muratovga ko'ra, tumandagi Dara va Qishtut qishloqlari aholisining asosiy tirikchiligi aynan tamakidandir. U Ozodlikning Qirg'iz xizmati bilan suhbatda, bu dehqonlarga tomorqa uchun berilgan yer hajmi juda oz bo'lgani uchun boshqa ekin ekishga sharoit yo'q, ularning asosiy daromad manbai shu tamakidir deydi. Hokimiyatga borgan dehqonlar ushbu qonunning qabul qilinishiga qarshiligini bildirgan. Ozodlik Qirg'iz xizmati muxbirlariga ko'ra, mahalliy hokimiyat rasmiylari hozircha qonun loyihasi muhokamada ekani qabul qilinmagani, shunday bo'lsa-da bu murojaatni rasmiylashtirib parlamentga yo'llashni aytib, dehqonlarni tinchlantirgan. Botken viloyatida yiliga 1000 gektar yerga tamaki ekiladi va dehqonlar bir yilda 400 million so'mga qadar daromad oladilar. Shu oyda Qirg'iziston parlamentidagi Respublika Atajurt partiyasi fraksiyasi deputati Mahabat Mavlanova mamlakatda nosvoyni taqiqlash haqidagi tashabbus ortidan ishlab chiqilgan qonun loyihasini parlamentga taqdim qilgan edi. Qirg'iziston Respublikasi fuqarolarini tamakining zararli oqibatlaridan himoya qilish deb nomlangan qonunga o'zgartirishlar kiritish haqidagi loyihada mamlakatda nosvoyni tayyorlash, mamlakatga olib kirish va sotishni taqiqlash ko'zda tutilgan. Deputatga ko'ra, bugungi kunda tarkibida nikotin moddasi bo'lgan nosning zararli ekani ilmiy jihatdan isbotlangan va bu vosita taqiqlanishi lozim. Mahabat Mavlonova bu haqda jumladan shunday deydi. 2006-yilda qabul qilingan va hozir tahrir qilinishi ko'zlangan qonunda nos tutunsiz tamaki mahsuloti deyilgan. Aynan shu qonunda ishlab chiqarishni legallashtirish, tutunsiz tamaki mahsulotlarini sotish va aksiz solig'ini solish normasi belgilangan. Lekin Vazirlar Mahkamasi aynan nosvoyning ishlab chiqarilishi va sotilishi bo'yicha hanuz soliq tizimini ishlab chiqqani yo'q, deydi Mahabat Mavlonova. Ayni paytda deputat uy sharoitida gigiyena qoidalariga rioya qilinmagan holda tayyorlanadigan tamaki mahsulotini yoshlar va bolalar ham iste'mol qilayotgandan jiddiy xavotir ham bildirgan. Hozir Jo'g'org'i Kennes muhokamasiga kiritilgan qonun loyihasiga ayrim narkologlarning nos sigaretdan ko'ra zararliroq mazmunda bergan ma'lumotnomalari ham tirkalgan. Qirg'iziston Fanlar Akademiyasining O'shdagi tibbiyot muammolari instituti esa muntazam nos iste'mol qilgan erkaklar bepusht bo'lib qolishi mumkinligidan ogohlantiradi. Markaziy Osiyo mintaqasida O'zbekistondan boshqa barcha respublikalarda nos iste'molini taqiqlash yoki qaysidir ko'rinishda cheklash chora-tadbirlari ko'rilgan. 2008-yilda Turkmaniston prezidenti o'z farmoni bilan nosni taqiqlagan. 2011-yildan boshlab esa Qozog'istonda nos narkotik hamda psixotrop moddalarga tenglashtirilgan. Tojikistonda ham nos taqiqlangan, Rossiya hududida esa nos savdo taqiqlangan. Xususan O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi Rossiya so'roviga binoan Rossiyaga borayotgan fuqarolarga kishi boshiga 250 gramlik cheklov joriy qilgan. 250 gramdan ortiq miqdordagi nos musodara qilinadi va yo'q qilinadi.